ustoz kundoshli ayollar onalarimiz ham rashk qilishgan hiyla qilishgan deb shunaqa yo'l <laughs> bilan o'z kundoshini eriga yomon <laughs> ko'rsatishi <laughs> joizmi shunday yo'l tutgan ayoli sabab er <laughs> boshqa ayolga e'tiborni kamaytirmoqda er xotin o'rtasiga sovuqchilik tushmoqda iltimos nasihat qiling bismillah alhamduillah vassalotu vassallam ala rasululloh 'iyobat o'zi inson o'zi aslida bir bahona izlayman desa o'ziga o'zi bitta narsadan hujjat chiqarib oladida bir odamni xatosidan yoki bo'lmasa bir shaxsiy holatlardan o'ziga o'zi fatvo oladi bo'lmasa masalan musulmon odamni birovga yomonlash uni orqasidan har xil fitnalar uyushtirish birovni shaxsiyatini bir oqni qora qilib ko'rsatish bu shar'an hukmi nima shar'an hukmi olloh nima degan rasul nima degan desa avom odam ham biladi harom hamma umhatul mo'min qilgan ekan degan narsasi olloh va rasulini aytganini oldida hech narsa bo'lmay qoladi u bu inson o'zi aslida bunday bitta gapini aytganda bahona izlab yuradi ko'pchilik odam o'ziga o'zi fatvo izlaydi bo'lmasa haq aniq narsa rasululloh aytganlari kabi al halalu bayin val haromu bayin halol aniq harom aniq e, keyin hozirgi holatda masalan juda e, ham ko'p biz bu narsani guvohi bo'lamiz odamlarda din sathiylashib ketgan din juda ham e, yo'qolib ketgan desak ham ba'zi joylarda mana shu joylarda e, bu narsa juda yam avj oladi yomonlik qilish bir biriga sehr qilgan holatlari masalan masalan duo yetirgan holatlari shunga o'xshagan kufr ishlar o'sha e, namoz o'qiydigan uqey, ayollardan ba'zi holatlarda biz guvohi bo'lamizki shu ishlar sodir bo'lganligini bilib qo'ysinki kimda kim, kim? polchiga borsa sehrgarga borsa bir narsa qilsa u odam dindan chiqadi ovora bo'lib namoz o'qib yurmasin u odam kuydi u odam degani bo'ldi shu paytgacha qilgan ishlari hammasi kuyadi bitta erdi deb turib bir erdi deb turib dinidan chiqib ketaveradi ayollar mana bu narsa juda katta bir musibat katta yutqizish bo'ladi bu deganiki dunyo oxiratini dunyoga almashdi dunyoni ham bir bo'lagiga bo'lagini ham bo'lagiga almashdi degani ana yani shu arzimagan bir narsa uchun inson o'zini oxiratini boy berib qo'yadi ayollar mana shu narsada ozroq mulohazali bo'lishi kerak ko'zini ochish kerak men nima qilyapman deb qiladigan ishiga o'zi inson o'ylab qilishi kerakki shu ishim ollohni rozi qiladimi yo'qmi o'zi qalbidan so'ra masalan tafftvka rasululloh aytganlari kabi senga muftiylar patvo bersa ham qancha odam yig'ilib patvo bersa ham qo'y manaqa qalbingdan so'ra qalbing nima deydi shu ayollar kundoshlarini bir biriga yomon ko'rsatish uchun har xil gaplar gapiraverishi har xil tuhmat bo'lgan bo'lmagan gaplarni gapiraverishi bu narsa nimaga olib keladiki oila buzilib o'sha undan bo'lgan farzandlari bordir bu yetim qolish holatlari bo'ladi shu narsani hammasini zarari o'sha ertaga qarg'ishi shu ayolni bo'yniga boshiga kelib tushmaydimi albatta bu narsani zararidan inson qo'rqish kerak va bu imtihon bu ko'nglini bag'rini kengroq ochsa alloh va taolo qalbga xotirjamlik beradi va hech qanday bir, bir kundoshi bor ayol baxtsiz bo'lib yashayapti degan gap yo'q bu yerda şey biz mana shu tushunchani biz sani, e, beçerane, vabdi, da, beçerane, e bu narsani kofirlardan meros oldik buni bechorani eri uylanolibdi degan gap borda bechorani eri uylanibdi bu eri uylangan ayol bechora va baxti qaro degan narsani kim aytdi bu narsani ayol eriga qadrsiz bo'lsa eri uylanadi degan gapni kim aytdi buni qayerdan chiqdi bu gap bo'lmasa rasulullohmi bizga namuna yo bizga mana bu yani kofirlarmi kinolar kofirlar bular ishlab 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 mana shu holatga keldi hozirgi kunda yana buni ustida katta ishlovlar ketyapti mana shu feminizmni nimalari tashviqotchilari ertayu kech bu zaharni xalqni ichiga puflayapti buni ayol mazlum ayol mazlum ayolni haqqi berilmayapti degan bahonalar bilan shariatni shunday nimasiga yuziga loy chaplaydi bular o'zi aslida ayollarga olloh arhamur rohimin olloh rahimmi yoki bu feministlarmi olloh rahmli bo'layotgan bo'lsa rahmli olloh shuni shariat qilgandan keyin demak bu rahmat ekan bu, bu. faqatgina biz o'sha rahmatni qabul qilaolmayapmiz biz buni bitta misol masalan rahmatni qabul qilaolmaslikni bitta misoli fitratlar o'zgarib qolgandan keyin bolani qabul qilmay hozir bolani ko'paytirmaslik ya'ni inson fitrati shunday bo'lib qoladimiki farzandni ko'paytirishdan qo'rqib qolish uchta bola ikkita bola masalan jurnallarda ham nimalarda reklamalarda qarasangiz oila masalan baxtli oila deganda bir o'g'il bir qizi tirjayib turgan bo'ladi ikki tomonida o'zlari er xotin nimadir qilib turgan bo'ladi baxtli oila o'nta bola bu buyoqda bir beshta qiz bu yoqda tursa masalan ana uni aytaylik baxtli oila deb masalan bu narsalar yo'qolib ketdi bu bunaqangi narsalar hozir odamlar o'rtasida tushuncha o'zi teskari bo'lib ketdi tushunchalar teskari bor bo'lgan bolani oldirib tashlayapti olti oy yetti oylik bolani onani qonida oldirib tashlayapti to'g'ri deyapti o'shani doktorlar ham bo'ldi yo'qot nechta uchta bolan bo'ldi yetadi o'g'ling bor qizing bor bo'ldi yetadi qaydan keldi bu tushunchalar bizga biz quroni sunda ko'z oynagi bilan qarashni o'rganishimiz kerak shuni vaqti keldi hozir ko'p ta'sirlar nimasida ta'sirlanib qoldik mana shu kundoshi bor ayollar o'zini o'zi bir baxtsizday his qilib erim uylanib oldi bechorani eri uylanib olibdi ey ya deb de ayollar o'zlaricha taziya bergan unga ustidan kul o'zi asli taziya emas ustidan kulish u bulardan alloh o'ch oladi bunaqangi ayollar albatta odamlar ichida ayollarni odamlarni ayollarini eriga sovutib yuradigan oilani buzishga sabab bo'ladigan ayollar ular eri uylanmaydi ularni eri uylanishga qo'ymaydi ham yani bular lekin o'zlari qilayotgan ishini bir o'ylab qarasa bular shaytonga yordam berayotganligini o'zlari sezmaydi bu bilan hech qachon baxtga uchramaydi o'zicha o'ylaydiki meni erim uylanmaydi men baxtliman deb o'ylaydi lekin boshqa tomondan alloh taolo undan olib qo'ygan bo'ladi sezmaydi olloh olib qo'yganligini bitta misoli shaytonga yordam berib yuribdi hozir mana ollohni diniga xizmat qilishni o'rniga odamlar o'rtasida isloh qilishni o'rniga odamla oilalarni buzishga harakat qilib yuradi mana shuning uchun biz ko'zimizni ochishimiz kerak qabrga borganda inson har bitta qilgan ishiga bitta bitta javob beradi mana shu narsada ayollarni bu katta bir matonati o'rni bu bugungi kunda sunnat o'lib ketgan paytda tiriltirayotgan paytida taqvodor ayollar o'zini o'zi ko'rsatadigan kun bu mana shunday paytda odam shariatda bormi olloh buyurganmi bo'ldi mana shu narsaga men roziman deb tamom qalbini ochsa olloh subhanava taolo inson qalbiga iymon rohatini beradi vollohi bunday odam erkak bo'lsin ayol bo'lsin qalbida sakinat va xotirjamlikni topadi ollohni rob deb rozi bo'lsa dinni islom deb rozi bo'lsa rasulullohni nabiy deb rozi bo'lgan rasul deb rozi bo'lgan odamni qalbida sakinat xotirjamlikni insonga ta alloh taolo o'zi rahmat qilib beradi allohu alam